Bugun mahalliy kinolentalarni xalqaro kinofestivallarga taqdim qilish, ya'ni ularda ishtirok etish bo'yicha tizimli ishlar yo'lga qo'yilmoqda. Bu esa jahon kino maydoniga faolroq qo'shilish imkoni degan. Belarusda o'tkazilayotgan Minsk xalqaro kinofestivalida ham O'zbekiston milliy kinematografiya agentligi vakillari, ijodkorlar ham qatnashyapti. Jarayonlardan Dilobar Yoqubova reportaji. Kino birlik simfoniyasi ushbu uch yo'l orasida tashkil etilgan listopad Minsk xalqaro kinofestivali bu yil 27-chi bor o'tkazilyapti. Kino dunyosi va dunyo kinosi haqida bo'lib o'tayotgan muloqotlarda 45 davlatdan 100ga yaqin kinoindustriya soha vakillari bir davraga jam bo'lishgan. Yurtimiz kino ijodkorlari ham ishtirok etayotgan festivalning tantanali ochilish marosimi. Unda Belarus prezidentining festival qatnashchilariga tabrigi o'qib eshitildi. Qayd etilganidek, bu ma'naviyat va iste'dod bayrami. Mahoratli aktyorlar hamda yosh ijodkorlar o'zlarining sara-asarlarini namoyish etishi uchun keng maydondir. Festival doirasida Rossiya, Gruziya, Xitoy, Indoneziya va O'zbekiston ham o'zining kino kunlarini o'tkazadi. Мы рады, что наши друзья из солнечного Узбекистана принимали Men quyoshli O'zbekistondan. Kinematograf aktyorlarimiz, do'stlarimiz bu festivalda faol ishtirok etayotgandan, asosiysi do'stlik muhiti hukmronligi va O'zbekiston bilan kinematografiya sohasida ham bu munosabatlarimiz davom etayotgandan xursandman. Aytishim kerakki, so'nggi paytlarda bunga kuch berayotgan davlatlarimiz rahbarlari uning O'zbekiston-Belarus o'rtasidagi hamkorlikni mustahkamlash yo'lidagi sa'y-harakatlaridir. Ikkinchi jahon urushi mavzusi kinematograflar uchun muhim va biz bu borada birgalikda ishlashga tayyormiz. Bu haqda filmlar olinish kerak. Yosh avlod tarixni bilishi zarur. Va ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga yordam beradi. O'sha vaqtda ko'plab belaruslar evakuatsiya qilingan va ularni o'zbek xalqi o'z farzandidek qabul qilgan. Bunday mehr, bunday olijanoblik yillar o'tsa-da hech qachon unutilmaydi. Belaruslar har bir o'zbekistonlikka minnatdorlik bildiradi. Bu yaxshiligi uchun biz hamkorligimizni davom ettiramiz. O'zbek xalqiga tinchlik va baxt tilayman. Bilingki, g'arbda ishonchli do'stingiz bor. Tadbirda Belarus davlat rahbarining Igor Volchuk kino sohasiga qo'shgan hissasi va animatsion filmlar uchun maxsus sovg'asi topshirildi. Asli O'zbekistonda tug'ilgan bu rejissyorning Toshkent haqidagi filmi ham nominatsiyaga qo'yilgan. Я родился в Ташкенте. Мы жили на Хадре. Kinoteatr Rodina. Men Toshkentda tug'ilganman. Xadradagi Vatan kinoteatri yaqindagi ikki qavatli ijodkor xodimlar uyida yashaganmiz. Yaqinda Toshkentga bag'ishlangan film oldim. Bu mening xotiralarim bilan bog'liq. Musiqali ko'rinishda, ya'ni fugu janrida mavzu takrorlayotgandek. Badiy adabiyotda esa mahallaning alvon lola qizg'aldoqlarga burkangan somonli tomlari uzra domlaning sirli davoluvchi ovozi eshitilib turadi. Va filmda o'zbek xalqiga evakuatsiya davrida ko'rsatilgan mehmondo'stlik uchun, mehr uchun alohida minnatdorlik yozilgan. Естественно, я всегда говорю, что сейчас кино стало настолько дорогим удовольствием. Bugun kino juda ham qadrli bo'lib boryapti, chunki bir sifatli filmni suratga olish ko'p mehnat, katta mablag' talab qiladi. Uning uchun prodyuser va albatta ishonchli hamkor kerak. Bunda esa doimiy birga ishlaydigan do'stlarga tayanamiz. Yurtingiz bilan kino sohasida aloqalarimiz bor. Endigi qadam uni mustahkamlash. Ikki tomonlama kelishuvlarga erishganmiz, yangi loyihalar ustida ishlayapmiz. Ishonaman, qo'shma mahsulotlarimiz ko'ngildagidek bo'ladi. Эти будут проекты. Samimiy muloqotlar Festival nafaqat sohani rivojlantirish, balki madaniy diplomatiya orqali aloqalarni mustahkamlashga ham xizmat qilmoqda. Tashkilotchilik qilayotgan Belarus film kinostudiyasi bilan hamkorlik esa yaxshi yo'lga qo'yilgan. Tapat festivalida O'zbekistondan badiiy film, ilhaq badiiy filmi konkursda ishtirok etyapti va konkursdan tashqarida yana bir o'zbek kinosi filmi Men terrorchi emasman. Badiiy filmi namoyish qilinarkan hujjatli filmlar dasturida Shuhrat aka Mahmudov ishtirok etyaptilar juri sifatida va eng ko'p delegatsiya bugun mana shu listopad festivalida ishtirok etayotgan o'zbekistonlik kinochilari Belarus film va o'zbek film o'zbek kinolarini hamkorlikda bir necha filmlarni yaratishyapti. Bu festival nimaga kerak? Festival har doim kino ijodkorlarini bir-biriga yaqin qiladi. Shunday qilib insonparvarlik g'oyalari asoslangan 100ga yaqin filmlar festivalidagi haftalikda delegatsiyamiz vakillari tomonidan yangi kino loyihalar taqdimotlari ham o'tkaziladi. Dilobar Yoqubova, Xo'jakbar Qudratov, Minsk shahrida.